Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dərsimiz Z, küçük Z harfi haqqıda bo'ladi. Qisatu harfi Z. Nuqtasi kelsa D edi, nuqtali keldi Z. Mana bu harf R. Agar buni ustiga nuqta qo'yib qo'ysam, Z bo'ladi, to'g'rimi? Nuqtasiz R. Bu Z bilan bu Z'ning farqi nima deyilsa, bu chiziqchadan pastda yoziladi. Va oddiy Z, bu chiziqchadan tepada yoziladi va bu küçük Z. O'zi ham farqi bor. R ning tepasidan nuqta kelsa Z bo'ladi. Ana endi mana bu dalla tepasidan nuqta kelsa u Z bo'ladi. Nuqtasiz D harfi, nuqtali kichik Z harfi. Mana bu R. Buni ustidan nuqta kelsa Z. Faqat o'qiyotganimizda bu oddiy R, nuqta kelsa oddiy Z, bu kichik Z bo'ladi. Xo'p, hikoyani o'qiyman. Bazarul fallahu al buzura fil ardi. Dehqon yerga urug'larni sepdi. Namatil mazru'atu va kaburat. Shunda ekkan narsasi o'sib chiqdi va katta bo'ldi. Indama kaburat zabala ba'duha. Qachonki katta bo'lganda ayrimi so'lib qoldi. Zonnal fallahu anna zi'ban sagiran dakhala al-haqla va afsada az-zar'a. Va dehqon o'yladiki, albatta kichkina bo'ri dalaga kirgan va uni ekin-tekinni buzgan, paymol qilgan deb o'yladi. Raqabal fallahu al-haqla. Shunda dehqon dalani kuzatdi. Fashahada al-jurzana tanbushu al-arda va ta'kulu al-juzura. Va shunda kalamushlarni ko'rib qoldi. Bu kalamushlar yerni kovlayotgan edi va ildizlarni yeyayotgan edi. Yeb tashlayotgan edi.